Har bir inson bu yorug' dunyoga kelgach albatta yaxshi yashashni, yaxshi mehnat sharoitlarida faoliyat yuritishni xohlaydi. Mana bugun konstitutsiyamizga kiritilayotgan o'zgarishlar va qolaversa yaqinlashib kelayotgan referendum orqali inson qadrini yana bir karra ulug'lanayotganligini va qolaversa ertangi kunimizni kafolatlangan istiqboli borligini ko'rib turibmiz. Olib borilayotgan islohotlarning barchasida inson omili, uning qadr qimmati bosh o'rinda turibdi. Shaxsan men O'zbekiston Respublikasi prezidentining xalq qabulxonasi mudiri sifatida ushbu jarayonlarga befarq emasman. Sababi men, mening oilam, farzandlarim, nabiralarim kafolatlangan kelajakka ega bo'lishi bu men uchun yagona baxtdir. Shunday ekan, har bir narsa, mening kelajagim, mening farzandlarimning kelajagiga befarq bo'lishga haqqim yo'q.